Ostonada ilk marotaba o'tayotgan Markaziy Osiyo Yevropa Ittifoqi sammitining ahamiyatli jihati, mintaqamiz mamlakatlarining yetakchilari va Yevropa Kengashi prezidenti o'rtasida hududlararo hamkorlikni kengaytirish, savdo-iqtisodiy sheriklik va madaniy-gumanitar almashinuvlarni faollashtirish istiqbollari muhokamasi maydoni ekanligidir. O'zbekiston Yevropa Ittifoqi bilan mintaqalararo hamkorlik, barqaror rivojlanish, ekologiya hamda xavfsizlikni ta'minlash masalalari bo'yicha faol muloqot olib bormoqda. Masalan, 2022 yil mart oyida O'zbekiston vazirlik va idora hamda Yevropa Ittifoqi mamlakatlari diplomatik vakolatxonalari vakillari ishtirokida o'tkazilgan konferensiyada qishloq xo'jaligi va yashil iqtisodiyotni qo'llab-quvvatlash, investitsiya muhitini yaxshilash, shuningdek, Orol bo'yi mintaqasini ijtimoiy-iqtisodiy rivojlantirish yo'nalishlarida loyihalarni amalga oshirish masalalari muhokama qilindi. Mazkur dastur doirasida dastlabki bosqichda 2024 yilgacha 83 million yevro, birgalikda ishlab chiqilgan loyiha va dasturlarga 76 million yevro, fuqarolik jamiyati va inson huquqlarini rivojlantirishga qaratilgan faoliyatni qo'llab quvvatlashga 7 million yevro ajratishga kelishib olindi. Yevropa Ittifoqi O'zbekistonda davlat rahbari rahnamoligida amalga oshirilayotgan islohotlar dasturini har tomonlama qo'llab-quvvatlab kelmoqda. 2022 yil 19 oktyabr Toshkentda Yevropa Ittifoqining Markaziy Osiyo bo'yicha maxsus vakili Teri Hakala prezident Shavkat Mirziyoyev bilan uchrashuvda Yevropa Ittifoqi yangi O'zbekistonda mamlakatdagi demokratik va ijtimoiy-iqtisodiy o'zgarishlarni yanada yaxshilashga qaratilgan islohotlar dasturini davom ettirishni yuksak qadrlaydi va doimo qo'llab-quvvatlaydi deb ta'kidlagan edi. Joriy yilning 17-18 noyabr kunlari Samarqandda Yevropa Ittifoqi Markaziy Osiyo birinchi mintaqaviy xalqaro konferensiyasi o'tkaziladi. Samarqandda bir vaqtning o'zida ikkita mintaqalararo tadbirning tashkil etilishi O'zbekistonning Yevropa Ittifoqi uchun strategik ahamiyatini ko'rsatadi. Yevroittifoq bilan hamkorlik darajasini oshirish Markaziy Osiyoning xalqaro munosabatlari tizimidagi mustaqil ishtirokchi sifatida subyektivligini mustahkamlashga xizmat qiladi.